Surxondaryo viloyati Bandixon tumanida chorvador fermer xo'jaligi dehqonlari 20 gektar yerga chigit qadab undan mo'l hosil olish niyatida edilar. Afsuski, tumandagi mutasaddilarning bee'tiborligi ayrim fermer xo'jaliklari ekinlariga suv bermasligi oqibatida yetishtirilayotgan paxta suvsizlikdan qurmoqda. Chorvador fermer xo'jaligi 1996-yilda tashkil topgan. Bu shu mana 96-yildan beri davlat planini 227 davr bajardik. Mana shu yerdan 58,5 sentnerga davr paxta oldik. 52. Oldingi yili mana klasterda oliy mukofoti Damaz avtomashinani 42,5 sentner oldik, bepul mukofot berdi. Mana shu tinimsiz qaqira oxirgi quloqda 23 km nasos bilan biz doramiz. Mana shundan bola chaqamiz bilan tinimsiz suv haydab kelib, mana shu paxtani yaratdik. Mana 71 kundan beri suv berdeyimiz bermaydi. Hokimni mo'uniga boramiz, hokimga boramiz, prokurorga boramiz, nachalnik milisa sektor, ispsal nachalnik milisa bilan hokim suv o'tmasin chorvadorga, quritib yoringlar deydi. Ikova. Men o'g'lim yozdirib olgan. Ikkita irgatsiya mirob, birta kanalda mirobi ikkalasi aytgan chorvadorga suv o'tkirmanglar, kerak emas chorvadorni paxtasi. Yoshlar degan nimalarga yerga shunga suvni beraylik, tomarqaga bergin. Paxta bizga absolyutni kapitga ham kerak emas. Kerak bo'lsa osmondan tomchilatib suvlaymi? Nima qilib suvlasa suvlasin paxtasini deb gapiradi. Bandixon tumanida fermerlik qilayotgan Boysari Musulovning aytishicha, bu yilgi hosildan umid uzilgan. Paxtaning guli to'kildi. Mutaxassislar kelib ko'rsin ahvolimizni, deydi u. Suvni haydabga birinchi tomarqalarga beradi. Birinchi tomorqasin deydi. Keyinam bir suvlaylik, mana uncha-muncha paxtani ko'klamagan joy ko'klab qolsin desa, 7 kun tomorqaga berdi suvni. 7 kun, ishonasizmi? 7 kun tomorqaga berdi. Bizga umuman bermaydi. Bir u yoqdan haydagan suvi oldi keladi, kechasi 5 ta murabbor quloqni ochib sotib beradi. Keyin ertani bir haydab kelamiz. Ertalab bir haydab kelamizda soat 11-12'lerga gidip kelgandan keyin yana kecha saat 8-9 bo'laverib yana qurib qolasiz. Bularga murobbalarga chiqqanday rayon, viloyat hech qanday chora ham ko'rmaydi, nima ham qilmaydi. Pulni oladi, kissaga soladi, tomorqaga beraveradi. A davlat buni qancha nima kunga suvlash kerak gektar. Bularda hech qanday grafikda so'rash, porish degan gap yo'q. Bu ahvoldan tashvishlanib, hamma joyga murojaat qildik, lekin natija bo'lmadi. Bu yilgi hosil qanday bo'ladi, qancha bo'ladi, bu yog'i faqat Xudodan, deydi fermer. 15-aprelda ekkan edik mana shu paxta. Bir marta ham suv ichgan yo'q. Bu ko'gari suvi bilan turibdi. Yer suvi deyiladi. Bu hol suv ichishga o'tmaydi. Ya, endi bu pastda eng kam paxta 4 suv ichish kerak. 4. Hali bir ichmagan. Darvoqa tahririyatimizga ushbu murojaat 20 kun avval kelgan edi. Biz fermer xo'jaligi dalalarida bo'lganimizda haqiqatan ham paxtazor suvsizlikdan qurib borayotganligining guvohi bo'ldik. Bu tasvirlarni esa 26-iyunda suratga olganmiz. 350 kg'dan ozot yegan, 200 kg'dan karanova, ammofos yegan, 50 kg'dan kali yegan. Buni har yili men 30-40 ko'zib go'ngdi, chorvani molda ostidagi go'ngdi shu yerga sebaman. Bunday kundalangni sevib chiqib, shu paxta nasib bo'lsa, noyabr oylariga da terim bo'lib jetardi. Ular hech qanday suv bermaydi. Meni undan tashqari Polsha mamlakatidan 14-yilda olib kelgan chorvam bor edi, 65-dami 60-dami. Shu yilda o'ziga o't yo'q, o't 65 kun shu yerda suv bo'lmadi, 65 kun. Mana 5 ovni yaqinda o'lib qoldi, 4 ovni. Chorva, oziqa yo'q, mana sharoit mana shunday. Paxta bunday qurib ketdi, chorvadan hamma tomondan zarba berib bizda hozir umuman yer bilan yakson qilganday qilib taylayapti rahbarlar. Mana shuni hammasiga aybdor rahbarlar. Mana bir metr zebra olgan emas. Men qarang, zebra olib beringlar dedim mana tarafdan. Mana tarafdan adirdan katta sel keladi, shundayga kartani bosib ketadi.
Küçün getse ol, küçün getmese bizge keregimiz deydi. O'shanda bizning kelganimizdan xabardor bo'lgan tuman sektor rahbarlari sohaga mas'ul xodimlarni yuborishdi. Fermer va mutasaddilar uchrashib, 2 kun vaqt oralig'ida paxta dalalariga suv berilishini kelishib olishdi. Tabiiyki, bizga bu holatni ommaga e'lon qilmay turishimizni, masalaning yechimi albatta bo'lishligini va'da qilgan mutasaddilar shu kungacha so'zlarining ustidan chiqishmadi. Biz hozir O'razil Balliyevani bu akani 7 kunning ichida men 3 kun ichida so'rab beraman. Kechi bilan. Kechi bilan. Juda kech qilsa. Undan kechi kech bo'ladi. Ko'rdi holat. Mana shu chorshanba so'rab bergandan keyin sizlarga bir shanba, chorshanba kuni hisobini suv chekdi bo'ladi. Shu kungacha fermer dalasining 12 gektariga suv berilgan xolos, qolgan 8 gektar paxtazor suvsizlikdan nobud bo'lmoqda. Chorvador fermerning dalasi holigacha suv ichgani yo'q. 29-iyun kuni dalaga suv berdi. Bir tomorqalik chiqar chiqmas suv berdi. Paxta suvsiz. 2-iyun kuni sal ko'paytirib berdi. Kechasi qurib qoladi. Ertalab haydaydi. Avtaren gilasu. Yana kechqurun qurib qoladi. Bular davlatdan va xalq jamiyatlardan qo'rqmaydi. Bular o'zi bek o'zi xon. Mana bu hudud rahbari degani o'zi bek o'zi qozi bu. Mana shunday odamlar xalqni quritib to'lga bironda tomorqa qurgan bo'lsa ko'rib chiqing. Sizlarga men iltimos qilaman. Qarangda bu qanday davr, qanday zamon. Xullas, mana shunaqa gaplar. Tumanda ekin sug'orish uchun suv tanqis bo'lsa ham mayli edi. Biroq mutasaddilarning o'z ishiga sovuqqonligi yu suv taqsimlashdagi bee'tiborligi bois fermerlarning paxtazori qurib bitishiga olib kelmoqda. O'tgan yili 96 gektarni hokim bilan prokurorni hududidan g'allani pulini ololmay yuribman. Undan oldin shunday. Bu hamma tomonda o'g'ri bosib ketdi. Agroximiya 171 million so'm pulimni o'g'irlab ketib, shundan 67 millionni majburiy ijro berdi. 104 millionni qo'ygan. Viloyat prokuroriga borsangiz aytadi, birinchi deydi, soliqni berish kerak, keyin deydi, qolsa sizga beraman. Nima biz kuyishimiz kerakmi? Qanday davlat, qanday zamon? Biz demokratiya davlat, biz bu mustaqil bo'ldik deb ko'kramizga urib yursak, biz pulimizni ola olmay sarson sargardon bo'lib yursak, hokim va katta hakamlar g'allasini o'rdirib oladi, fermerni planini bajaradi. Nahalni fermerni g'alla tugadimi? Tugatib yuboradi. Fermer siz haydang deb tugatib yuboradi. Qonun bo'yicha uni qarzdorligini hisob-kitob qilish kerak. Nima qilish kerak? Keyin o'rdirgan g'allaning pulini berish kerak. Prezident aytayapti-ku, oldimdan 30% o'rimdan oldim pulini taylab ber deydi. Bular bermaydi. Hozir Bandixonda zo'ravonlik kuchli ketyapti. Mana shunday davr aka. Men o'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev Chiromonovdan bu odamlarga qattiq jazo ko'rish kerak, bizni haqimizni o'ndirib berishga yordam berish kerak. Biz men peshona terim bilan saratonni 70-60 grad issig'ida mana shu turib xizmat qilganimizda inobatga olishini so'rayman.